Money, money, money. Money, money. Money, money, money. Money, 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 money. Money, money, money. Money, money. Money, money, money. Wow, koyun. Dekorasyonlar ki gap yok. Ha, acayip işler çıktı. Aslan ham, gap yok. Ben koyun kaldım. Ha, hakiki balisi bölümü ki tutar ham okşaydı. Koyun. Min ilgara bu yerde bulmagan ben. Ha, bu şunchaki dekorasyon. Men bunu kinolarda ve kodramalarda ko'rgan ben. O'zimni xuddi u yerdagidek his qilyapman. Sen hozirdan shuni imzolamoqchimisan? Kim bunu chizdi? Hoy, bu Jihob emas mı? Ha, Arslan ham menga o'xshar ekan. Ha, oqilona chizilgan. Ah, meni formam o'zimga juda ham yoqyapti. Ha, sen boshliqmisan? Ularning formalari o'zgacha, hammaning o'z vazifasi bor. Adashmasam, men nima ekanligini bilaman. Biz politsiyachilar va o'g'rilarmiz. Nima? Ah, bir kim ochoq. Ha, qiziqarli eshitilmoqda. Politsiyachilar va o'g'rilar. Keling, biz nima qilish kerakligini eshitaylik. Nima qilamiz? Rambidiyas ning bugungi sonida biz buni avval ham qilgan edik. Ya'ni biz yana konte qismi, ya'ni hikoyani amalga oshiramiz. O, nima? Rostdanmi? Yana qaytadanmi? Unda aqldan ozganlar yana sahnaga qaytibdi. Demak, siz o'g'rilar, biz esa politsiyachilar bo'ladigan sahna ko'rinishi. Allaqachon buni bildim. Politsiya xodimi bo'lish qiyin, kontelar oson ish emas. Ha, biz buni bilamiz, chunki oldin qilganmiz, to'g'ri. Agar bu konte bo'lsa, ssenariy bormi? Xuddi o'tgan safargidek improvizatsiya bo'ladi. Ssenariy yo'q. Shunda biz jinoyatlarni o'zimiz o'ylab topishimiz kerakmi? Chunkuga kelsak, uning jinoyati bizni urushdan bo'ladi. Buni qanday qilish mumkin? Men buni bilmayman. Ha, ha, balki bu armiyalarning qalbiga hujum qilgani uchun bo'lar. Bu bizning birinchi marta politsiya bo'limida bo'lishimiz, to'g'rimi? Aniq, birinchi marta men kichkinaligimda politsiya bo'limiga kelishni xohlardim. Foydalanilgan noutbukni sotib olayotganimda meni aldashgan va oldinroq men bu haqda xabar berganman. Demak, jinoyatchilar Jin, Jihob va Jimin. Ha, men formadan buni aniqlagandim. Qanday jinoyatlar? Nima deb o'ylaysiz? Men jinoyat qilmaganman. Birinchidan, Jin juda ko'p g'alati eski hazillarni aytib beradi. Shuning uchun shu bilan bog'liq narsa deb o'ylayman. Nima? Bu jinoyatga kiradimi? Juda yoqimtoy bo'lish mening jinoyatimmi? Jinoyating shundaki, sening ko'rinishing otga o'xshaydi. Bema'ni gaplarni aytyapsan. Sening jinoyating o'zingni yoqimtoy tutishingda. Kichkina bo'layoy sening jinoyating. Bo'ladi, yetarli, ideal holda. Men allaqachon qiyinchiliklarni his qilyapman. Ha, bu juda qiyin bo'ladi. Ha, menimcha ham oson bo'lmasligi aniq. Albatta, biz buni uddalaymiz. Iltimos, yaxshi xo'jayin bo'l, xo'p. Rambitiyas ishora nima edi? Ha, qo'yil bo'bladik. Ketdik ana bu yerdan boshlaymiz. Ay, hay, bu yerga tushadigan nima noto'g'ri ish qildim? A, nega men bu yerda bo'lishim kerak o'zi? Sen noto'g'ri ish qilgansan. Nima? Nima ish qilibman? Nima qildim o'zi? Noto'g'ri ish qilganim yo'q. Men tergov qilish uchun keldim. Ha, ha, albatta, omadingni bersin. Rahmat boshliq, sen juda baquvvatsan. Rahmat boshliq. Qo'limdan kelgan barcha ish qilaman. Isming? A, ismim Chon Umid. Yoshing nechida? 23 yoshdaman. Sen Park Army'ning yuragiga o't qo'yding. Juda ham qiziq. Buni qanday qilib uddalading? A, taajjubdaman. Oscarda muxlislar bilan uchrashuvdan so'ng sen Oscar from from deb yozding. BTS Twitterda sen og'zingni ochib jilmaygan rasmingni joylading. Va shuningdek sen mana bunday yuz ifodasini joylagansan. To'g'rimi? Mana bu sensan, to'g'rimi? Nima? Shu sababli men bu yerga kelishim kerakmidi? Xo'sh, janoblar. Nima deysizlar? Hammasi yaxshimi? Men birinchi joyda nima haqida ekanligini hali aniq tushuntirmadim. Detektiv, meni tinglang. Men bu yerda bo'lishim kerak emas o'zi. Mana shunday tarzdami?
Mayli, o'zingiz hal qiling. Birinchi qotillik uchun sen uzoq muddatli jazo olasan. Nima? Deyarli hammani o'ldirgan tabassumingni ko'rsat. Hay bo'ldi, yetarli, to'xtat. Men buni to'liq tan olaman. Men uni 2 yilga qisqartiraman. Ikkinchi jinoyating esa bu o't qo'yish. Tushunmadim, qanaqa o't qo'yish? Demak, sen bu haqida bilmaysan. Sen raqsga tushib, yuraklarga o't qo'ygansan. Qani, o'sha raqsni bizga bir ko'rsat. Yuraklarni zabt etgan raqsing bor-ku. O'tar bo'ldi. Men buni ko'rishni xohlamayman umuman. Yetarli. Isbotni nima deyishadi? Nima? Ha, guvoh. Guvohga ayting, u kirsin. Sen park armiymisan? Ha, u intro raqsga tushayotganda men uni hech qachon ko'rmaganman. U seni internet orqali ko'rgan, shuning uchun uni birinchi marta ko'rib turibsan. Sen uning videosini tomosha qilding va u yuragingda olov yoqdimi? Ha, xuddi shunday. Shuning uchun u bu yil, ya'ni xoroz yilda shu yerda. Rostami? Lekin nega men bu yerdaman? Bu kelganda keyin hammamizni g'alati tuz oldi. Sen bizning guvohimizsan. Sen bilan bir narsa ustida gaplashib olishimiz kerak. Qana, yo'q. Xulosa qilgan bo'lsang kerak. Endi menga o'zingni ayog'yo'laringni ko'rsat. Agar menga ayog'yo ko'rsatsang, men senga atiga 1 yil beraman. 6 oy, 7 oy. Mayli, yaxshi. Hoy, hoy, bo'ldi. Yetarli. Bizga bo'ladi. Men uni sherigini topdim. Bu katta yoshdagi bola, to'g'rimi? Yo'q, bu yosh bola. Bu seni sheriging. Yoningdagi kim, ablah, qana gapir. Axir bu sensan-ku. To'xta, unday emas. Yo'q, bu men emas. O'tir. O'tir. Nega o'z yonimizga kelding? Ikkalangizni ko'rib juda g'azablandim va o'zimni tutib tura olmadim. Men hamma narsa qildim, hatto g'ira qisqa tushdim. Yo'q, yo'q. Qo'shiq aytdim. Yo'q. Sen juda ko'p ichibsan. Men uyim qayerda edi? Iltimos, menga taksi chaqiring. Ha, albatta, men chaqiraman. Ha, menga bu tartibsizlik umuman yoqmayapti. Hoy, o'zingni bosib bor. Men ketyapman. Endi menga bu uchun qo'ng'iroq qilmang. Umuman qo'limni ushla, to'xta, qo'limni ushla. Shunday qilib, yana bir bor seni qo'yib yuboryapman. Kel, ovqatlanamiz. Yaxshi, ketdik. Yur. Endi bunday betay narsalar uchun meni chaqirmang. Xo'p, yaxshi, yaxshi. Senga o'lim jazosi beriladi. Menga buni farqi yo'q. Detektiv Chon, uni olib keling. Men juda zerikyapman. Shundaymi, zerikyapsanmi? Qani, pastga tush. Bo'l. Oyoqlaringni ortga ol. Tashqariga chiq. Kamerada bo'lganingda yaxshilab o'ylab oldingmi? Nima uchun men bu yerda bo'lishim kerakligini uncha tushunmayapman. Bu yerda hamma narsa yozilgan. Armiya qalblarini o'zingning jilmayuvchi ko'zlaring bilan yondirding. Sen bu jinoyatni 2013-yildan beri hozirgacha davom ettirasan, har bir kunda amalga oshirasan. Nega bunday qilding? Men hali ham yoshman. Menda dalillar bor. Nega kulyapsan? Hal qiluvchi dalillarmi? Nima bu? Menda joziba bormi yoki yo'qmi? Men voyaga yetmagan edim. Bu hali ham jinoyatmi? Sen endi voyaga yetgansan. Men bu bolani yaxshi bilaman. U hip-hop bilan shug'ullanadi. Hip-hop? Hip-hop senga yoqadimi? Sen olovni hip-hop bilan yoqdingmi?
Men nima uchun bu yerda ekanligimni bilmayman. Armiyalar qanchalik azoblanayotganini bilasanmi? Shuning uchun so'rayapman. U qanday detektiv ekanligini bilasanmi? Bilmayman, chunki birinchi marta bu yerdaman. Men qanday detektivman? Hoy, men xo'jayinman. Va men ovqat yeyman, to'g'rimi? Men nima qilishimni xohlaysiz? Meni nega bu yerga olib keldingiz? Nega qonun bo'yicha voyaga yetgan bo'lsang ham buni qilaverasan? Odatlar juda qo'rqinchli bo'ladi. Shuning uchun men armiya qalbiga tajovuz qildim. Ushbu jinoyat uchun sen qamoqxonada 20 yil chirishing kerak. 20 yil? 20 yil juda uzoq. Iltimos, muddatni qisqartiring. Liya raqsini ko'rsatishga nima deysan? Orqa tomondan raqsga tushaymi? Shu tarafga qarab raqsga tushaymi? Sen bu yerga qarashing kerak. Bu qanaqa politsiya bo'limi? Nima uchun ular meni bunga majbur qilishmoqchi? Hali ham nima uchun men bu yerda ekanligimni bilmayman. Raqsingni ko'rib, ha, sen raqsni ko'rding. Iltimos, endi sen muddatni kamaytirishing kerak. Men buni qilishni rejalashtiryapman. Necha yil? 1 yil va senda 19 yil qoldi. Boshliq, qarang, ular meni jinoyat qildi deyishyapti. Men nima uchun boshliq qilishganini bilaman. Rejissyor meni nima uchun xo'jayin qilganingizni bilaman. Boshliq, mabodo cherkovda ko'rishmaganmizmi? Demak, ishning raqami 23-23-24. Ayblanuvchi armiyalar bu ishni ochdi. Ayblanuvchi Chimin. Ayblanuvchi jinoyat. Sen nima jinoyat qilding o'zi? Uning jilmaygan ko'zlari bilan armiya yuraklariga olov qo'yishing uchun nima qilding? Bosh direktor. Men bosh direktor emasman. Men boshliqman. Shu ko'zlaring bilan kameraga qara. Detektiv Chong, uni so'roq qilishga davom eting. Men detektiv bo'lishimga nima deysiz? Men rostini aytsam, u qanday qilib politsiya bo'lganini tushunmayman. Unda men detektiv bo'laman. Detektiv, men bunday odam emasman. Boshliq, nima qilishimiz kerak? Mendan so'rama va nima qilishni xohlaysang, o'shani qil. Egaramas. Ha, shoshmay tur. Yo'q, o'zimni joyim yaxshiroq ekan. Politsiya bo'limida qotillik sodir etilgan. Qanday qotillik sodir etilgan? Konte vafot etdi. Ikkalangiz nima qilmoqchisiz? Qani, tez kameraga qayting. Sen chajangmi uni xohlaysanmi? Qani, qo'lingni ber. Ketdik. Mening rolim qobiliyatsiz politsiya boshlig'i bo'lish edi. Demak, bizda bugungi so'nggi tekshiruv bo'ladi, to'g'rimi? Ha, shunday. Men jinoyatchilarni yaxshi farqlayman, u aybdorning yuzi. Nimani nazarda tutyapsiz o'zi? Men aybdormanmi? Sening yelkang ham aybdor. Mening yelkam? Qisming jin. Yaponiyaga uchma, seni jinsan deb chaqirishadi. Ha, sen juda ham kulgili boshliqsan. Keling, nima uchun bu yerda ekanligimni bilaylik. Men nima qildim? Keng yelkang va haykaldagi chiroyli yuzing qalblarga hujum qilgan. BTS asosi sifatida bu to'g'ri emasmi? Sen BTSdanmisan? BTSni bilmaysanmi? Yoshing nechida? 25 yosh va sen BTSdansan. Qoyil, haqiqatan ham sen yoshingni hisobiga menga balandan qarayapsan. Qo'lingni yuragingga qo'y. Keng yel necha yoshda bo'lasan? Men bu so'zni eshitadigan yoshda emasman. Sening yelkang qanchalik keng? Meni yelkam juda chiroyli, ularda chiziqlar bor va juda keng. Necha santimetr? Va men buni bilaman. Necha santimetr? 60 santimetr. 60? Ha, 60. 60 santimetr? Men shunaqasiga erishim uchun nima qilishim kerak? U yerga o'tir va kutib tur. Ha? O'tir. Sen qanday jinoyat uchun berdisan? Bu armiyalar yuragiga hujum qilgan, shuning uchun shu yerda. Ha, men ham shunday o'ylagandim. Sening yelkang qanchalik keng?
23 santimetr. 23 santimetr. Voy. Unda mayli. Qon guruhi. Qo'g'irchoq. Unday bo'lsa men uchburchakman. Ha, kulgili boshliq. Men nima haqida gapirayotgandim? Men bu yerga jinoyatim nima ekanligini bilmasdan keldim. Ha, ha, sen yelkalaring bilan hujum qilding. BGS a'zolaridan bizga juda ko'p qo'ng'iroq bo'ldi. Ular nima deydi? Har safar suratga tushganda bu yelkalar tufayli joy topa olmasliklarini aytishdi. Nima? Ularning yelkalari tor bo'lsa menda nima ayib? Seni bu qulmishing juda ham yomon emas. Ha, unaqada mana bu BTS'dan. Ha, eng ko'p azob chekishingni eshitdim. Uning 23 santimetr uzunligidagi yelkasi mening jinoyatim haqidami? Yelkalarni kengaytir. Ha? Aje, nima? Aje, sen mendan jinoyatni tushuntirishimni so'rayapsanmi? Nega g'alati eski xatlarni qilaverasan? Bu ulkan jinoyat. Shuning uchun bu aje. Ha, nega men rasmiy gaplashyapman? Men qayerdan bilaman? Nega unda davom etyapsan? Chunki menga bu yoqadi. Men boshqa odamlarning his-tuyg'ularga e'tibor bermayman. Menga shunchaki yoqadi. Qanday eski xazillarni o'ylab topding? Sigir qo'shiq aytishi nima deyiladi? Sud jarayoni. Bir guruh sigirlar qo'shiq aytishi nima deyiladi, bilasanmi? Unda guruhli sud jarayoni. Ha, bolalar, sizlar juda ham kulgulisiz. Ryan menejerni qanday qilib to'rtta bo'g'inda ta'riflashni bilasizmi? Masalan, semirishga e'tibor berish. To'xtang, bu yerda eski hazillar. Agar xom o'rdakni iste'mol qilsa nima bo'ladi? Dovul. Seningcha sen yaxshi raqsga tushasanmi? Men professional raqqosman. Qo'lingni ko'krakka qo'ygan holda gapir. Ha, ha, va BTS'dan deb ayt. BTS'da men asosiy raqqosman. Sen iste'dodingni namoyon qilsang, biz jazoingni kamaytira olamiz. Unda yana raqsga tushim kerakmi? Bu juda xavfli raqs. Hoy bo'ldi bas qil. Yo'q bo'ldi. Nima bo'ldi? Nima qildi? Hoy, nima qildi? Yaxshi, ish men xlopushka qilaman. 1, 2, 3. Tamam. Hammasi o'z nihoyasiga yetdi. Qanday bo'ldi? Ha, nazarimda uncha oson bo'lmadi. Ha, oson emas ekan. Kontentni hamma ham o'ynay olmaydi. To'g'ri. Men doim aytadigan narsa shu emasmi? O'zingiz yaxshi qila olgan ishni qiling. Ha, to'g'ri. Keling, asosiy ishimiz bilan shug'ullanishda davom etamiz. Ammo bu yangi tajriba edi. Aktyorlar haqiqatan ham buyuk insonlar, aktyorlar va men chindan ham sizlarni juda qattiq hurmat qilaman va qiziqchilarni ham. Ularning barchasi shunday. Ha, ajoyib. Qoilmaqom, qanday qilib ular bu narsalarni bittada o'ylab topishlari mumkin? Keling, ularga qarsak cholamiz. Bizning yana politsiyaga kelishga sababimiz bo'ladimi? Yo'q, umuman. Biz qaytishimiz mumkin. Ha, buni qilmasligimizga shubha yo'q. Ha, bu hech qachon bo'lmasligi kerak. Bu yerda hammasi juda haqqoniy tayyorlangan. Bu ajoyib tajriba bo'ldi. Ammo men politsiya bo'limiga boshqa qaytishni istamayman. Garchi u shunday degan bo'lsa ham, menimcha Shugani rol juda katta edi. To'g'ri. Shuningdek, Jin ham yaxshi harakat qildi deb o'ylayman. Men Shugani o'yladim. U har bir sahnada bo'lganligi sababli o'ynash oson bo'lmagan. Bu oson emas. Shugaga qarsaklar. Eng qimmatli o'yinchi ekanligim uchun menga biror narsa beriladimi? Ha, ha, albatta. Biz senga tanga beramiz. Konte, bu emas. Bunday gapirma. Bu qiziqarli bo'ldi. Biz politsiya xodimlari va o'rni o'ynadik. Endi bu yerga qayana qaytib kelarmiz. Rambitis yangi safar davom etadi. Dunyo bo'ylab barcha politsiyachilarga omad tilaymiz. Omad. Hozir sovuq, sizlar esa juda sodiqlik bilan xizmat qilyapsiz. Agar sen meni raqs battle'da mag'lub qilsang, men muddatni qisqartiraman. Ey, sen uni raqs battle'larda eng zo'rligini bilmaysanmi, ha? Ammo men yoshligimda juda yaxshi raqsga tushganman.
Sen bunu gördün mü? Tergovchi jon, bunu bilasan. Qanday qilib men unga to'lib borayotgan jozibamni namoyish qila olaman? Vaqt keldi. Bu men uchun jazo emasmi? Boshliq? Agar sen musiqani o'chirib qo'ysang, menga noqulay bo'ladi. Boshliq, menimcha bu raqs emasdi. Endi nima bo'ladi? Kameraga bor. Xo'p. U yerga bor. Menchi, sen ham kameraga bor. Sen kameraga borishing kerak edi. Unda nega biz bu yerdamiz? Lekin men qanday raqsga tushishini ko'rmoqchi edim. Chajamyonni olsak bo'ladimi? Musiqasi raqsga tushishda davom eting. Rostanmi? Men tomosha qilaman va eng yaxshisiga chiqib ketishga ruxsat beraman. Dublyajni Abdulla Jonov amalga oshirdi. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Money.